Bu azari öz ana yerlerini körüşten 10 yıllar kütte. Azerbaycan ve Ermenistan uruşu başlangıcı da o 17 yaşında yedi. Şu tuprağın bir havuçunu yakınlarımda alıp barmakçımın. Bu yerlerini cüda sağın yendim. 20 yıl onu sağınıp yaşadım. Şimdi ölsem bahtli olamam. Çin'de uyumunu kurdum. Tog'li Qorabog' mojarosi uzoq yillardan beri bor. Aksari ozari bo'lgan milliondan oshiq odam uyidan ayrilgan. 1988 va 2020 yillar orasida 10 minglab odam qurbon bo'ldi. Ozarilarning Ag'dam shahrida do'kon, maktab, masjidlari bo'lardi. Armanlar uni 93 yılda işgal qilarkan u vayron qilindi. Azerbaycan u va boshqa yerlarni o'tgan yili qaytarib oldi. Natik bilan o'tgan yili ilk marta ko'rishgandik. Ko'p ozarilar kabi bu boshpana vaqtincha bo'lishi kutilgandi. Ammo Natik va oilasi unda 10 yillab qolib ketdi. O'tgan oy biz Natikning ona shahri safariga hamroh bo'ldik. Juda hayajondaman. Umrbod yo'qotilgan deb ishongan yerimga 28 yildan keyin qaytish. Ko'rmadim torpoqlarni, yetirdim torpoqlarga qaytmoq. Hissiyotlarimni ifodalashga tilim ojiz. Ham hayajondaman, ham baxtli. Juda hayajondaman, hatto sizlarga çok sevinchliyam. Mana shu yerda Ag'dam yaqindagi Sheyx Babali qishlog'ida tug'ilganman. Inshaalloh, hukumat yordam beradi. Qaytib barini qayta quramiz. O'zimizga nima lozim sharoit qurajiq inshaalloh. Natikning ko'p do'stlari bu kunlarga yetib kelmadi. Bu Isroil. Maktabga birga borganmiz. U minada portlab jarohat olganida shu yerda edi. Mendan olganda bir yerda yaralanmıştı, minaya tushmuştu. Ko'p sinfdoshlarim, og'aynalarim o'ldi. Qardoshlarim va sinf yo'ldoshlarim bilan u nobud bo'lgan qardoshlarni eslab bu kunda nishonlayapti. Uch soatlik yo'lning u tomonida, Tog'li Qorabog'ning qor qoplagan tog'larida kayfiyat boshqacha. O'tgan yilgi jangdan so'ng qishloq ikkiga bo'lindi. Bu yo'l Ozarbayjon va Armanistonning yangi chegarasi. Hudud bo'ylab 65 ming armani uylardan ayrildi. Bu qishloqdagi ko'plar uylarini tashlab chiqishga majbur edi. Armen va uning oilasi mana bu boshpanaga ko'chib o'tishdi. Narsalarimizni yig'ishga deyarli vaqt bo'lmadi. 5 soat atigi. Keyin rossiyalik chegarachilar ozarilar bilan kelishib, ko'proq vaqt olib berishdi. 5 kun berildi bizga. Ololganimizni oldik, qolgani qoldi. Uyimni 30 yil avval qurgandim. Yarim mulkim o'sha yerda qoldi. Uyimni ko'rsam yig'lagim keladi. Bolalarim unda katta bo'ldi. Nevaralarim endi hech nima qilolmaymiz. Shurnuq qishlog'i ahlining ko'pi o'rmonda ishlagan. Endi o'rmonlar ozarilar tarafda, bizda emas. O'zimda ham, o'g'illarimda ham endi ish yo'q. Farzandlarim bu yerni tashlab ketishmoqchi. Azeti уже готовы сходить отсюда. Shaharga ko'chishmoqchiman. Ne gorada Rossiya kuda-nibuz zarabotayz, netu nichego. Haliyam bizga nimalar bo'layotganini to'liq anglab yetganimiz yo'q. Bir kun nima bo'lganini nihoyat tushunib yetarmiz. Arman hukumatı uysiz qolgan aholiga uy qurishni va'da qilgan. Hayotimiz shu endi.